Ha, hammasidan xabarim bor. Yashirishdan foyda yo'q. Tan ol, ol hamma narsalaringni. Olib ket, borib unga endi mani yo'qligimni ayt. Bor, yugur endi u tomon. Axir ustimdan yurarding qilmasdan or. Ha, yuragim tor, sandan boshqasi sig'masdi. Bor, yuragi kenglarga bor. San birinchi ko'rishgan kuning u bilan nishon chizig'ini kesib o'tgan kuningdan yuzimga qo'yding oyoq deb hisoblayman va sani eshitishni ham istamayman. Bahonalaringni borib endi unga ayt. Kechirim so'ramasamda o'zi bormi bet, xiyonatingni qaysi ahmoq kechirarkin? Endi sani manday kim Aldab sevarkin? yurgan lablaridan, o'zini tutishi gaplaridan, uzoqlashib qolganidan sezardim yolg'onlarini.